Assalomu alaykum hurmatli fuqarolar. Tashabbusli budjet jarayonlarining joriy yil 2-mavsumiga 17 iyul sanasidan boshlab start berilganini ma'lum qilamiz. Mazkur jarayonlar avvalgi tashabbusli budjet jarayonlari bilan bir xil ravishda, ya'ni 3 bosqichda amalga oshiriladi. 1-bosqich. Tashabbuskor fuqarolarimiz tomonidan o'zida ijtimoiy muammoni qamrab olgan takliflar dastlabki 20 kunlik davomida kiritib boriladi. 2-20 kunlik esa aynan tuman shahar ichki komissiyalar tomonidan kiritilgan takliflar tegishli mezonlarga to'g'ri kelish yoki kelishmasligi yuzasidan ko'rib chiqiladi va moderatsiya jarayonidan o'tkaziladi. 3-20 kunlik esa ovoz berish jarayonlaridir. Ovoz berish jarayonlari yakunlariga ko'ra tuman shahar fuqarolar tashabbusi jamg'armasida mavjud mablag'lardan kelib chiqqan holatda eng yuqori ovoz olgan takliflar yuqoridan pastga qarab saralab olinadi va g'olib deya e'lon qilinadi.